Yani ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab tushayotgan murojaatlar va savollar shundan iboratki, men Sputnik V vaksinasining birinchi dozasini emlanganman. İkinci doza vaksinasının kaçan geçe olsam bula dedi. Albatta bu barcha ijtimoiy tarmoqlarda yoki bo'lmasa bugungi fuqarolarimizni ehtimoliga xavotirga solayotgan savollardan biri. Respublikamizga Sputnik V vaksinasi olib kelinganda ikinci dozasini olib kelinishi bir haftadan keyin rejalashtirilgan edi. Ming afsuski yetkazib beruvchi tomonidan vaksina o'z vaqtida yetkazilmaganligi bois vaksinada uzilishlar bo'ldi. Sputnik vaksinasini respublika bo'yicha 90 ming nafar fuqaro birinchi dozasini qabul qilgan. İkinci dozasini qabul qilishi mana shu kunlarda, tez kunlarda kutilayotgan. Yana shu narsani alohida ta'kidlash joizki, Sputnik V vaksinasini ishlab chiqaruvchilar tomonidan, ya'ni Rossiya Federatsiyasi Gamaleya mikrobiologiya epidemiologiya ilmiy tekshirish instituti, qolaversa mana shu vaksinani targ'ib qilayotgan yoki bo'lmasa vaksinatsiya bilan bevosita shug'ullanayotgan Rossiya Federatsiyasi to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar jamg'armasi tomonidan o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar shu narsani ko'rsatadiki, vaksina o'rtasidagi uzilish 12 haftagacha yoki bo'lmasa 90 kungacha, ya'ni qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, 3 oygacha bo'lgan muddatda birinchi dozani olgan shaxs ikkinchi dozani olishi mumkin. Uni orasidagi bo'lgan muddatda hech qanday fuqaroga yoki bo'lmasa mana shu vaksina olgan shaxsga zarar yetkazilmaydi. Va aksincha qanchalik darajada orasi uzoq vaqt olinadigan bo'lsa, organizmda ushbu kasallikka qarshi immun taranglik yoki bo'lmasa immunitetni samaradorligi ortiqroq, ya'ni ko'proq hosil bo'ladi va uzoqroq muddatga yetadigan immunitet shakllanadi. Shu narsani e'tiborga olgan holda barcha fuqarolarimiz xotirjam, kimki birinchi dozada Sputnik vaksinasini olgan bo'lsa, albatta ushbu fuqaro Sputnik vaksinasining ikkinchi dozasini ham olishi rejalashtirilgan va tez kunlarda ikkinchi dozasi bilan emlash kuzatilgan. Ya'ni bizdagi bugungi kundagi olib borilayotgan vaksinatsiya jarayonlarida emlash uz dasturi kiritilgandan keyin birinchi dozani olgandan keyin ikkinchi dozasini qachon olish to'g'risida avtomatik tarzda axborot boradi va ikkinchi dozadan qabul qilishingiz mumkin degan signal keladi va fuqarolarimiz mana shu signalni olgan holda bu vaksinani men olganman, Sputnik vaksinasini ikkinchi vaksina olishim to'g'risida signal keldi, lekin emlash punktlarida yo'q degan xavotirga tushmaslarini so'rab qolgan bo'lardim. Xuddi shuningdek ZFUZVAK 2001 vaksinasini ham birinchi dozani olgan fuqarolar albatta borib ikkinchi dozasini, uchinchi dozasini olishlari mumkinligi. Bugungi kunda respublikamizning barcha emlash punktlarida ZFUZVAK 2001 vaksinasi yetarli darajada borligini ta'kidlab o'taman. Xuddi shunday ZFUZVAK 2001 vaksinasini ham Xitoydagi ilmiy tekshirish instituti yoki bo'lmasa Xitoy Xalq Respublikasida foydalanish jadvali 0-2-6 qilib ko'rsatilganligi, bu har birinchi vaksina bilan ikkinchi vaksina o'rtasida 2 oy oraliq bilan, ikkinchi vaksina bilan uchinchi vaksina orasida 3 oy oraliq bilan, ya'ni 5-6 oy ichida ushbu vaksina olinishi vaksinaning samaradorligi, effektivligi uzoq muddatga yetishi, ya'ni 6 oy ichida vaksina olgandan keyin samaradorligi yana 6 oyga kuzatilishi mumkinligi bu to'g'risida alohida ta'kidlab o'tilgan va xuddi shuningdek Xitoy Xalq Respublikasi ZFUZVAK 2001 vaksinasini 0-2-5 tarzida 140 milliondan ortiq fuqaro emlanganligi mana shu vaksinaga bo'lgan ishonchni, vaksinani samaradorligi yuqori ekanligidan dalolat beradi. So'zim yakunida yana shu narsani alohida aytib o'tmoqchi edimki, vaksina olishdan, vaksina olmaganlikdan yoki bo'lmasam kasal bo'lganlikdan, kasal bo'lmaganlikdan qat'iy nazar barcha fuqarolarimiz doimiy ravishda tibbiy niqoblardan foydalanishlari, oraliq masofani saqlashlari va albatta qo'llarini zararsizlantirgan holda yoki bo'lmasa antiseptik vositalardan unumli foydalangan holda faoliyat ko'rsatishlari avvalambor kasallikni o'zlariga, yaqinlariga, oilalariga, qolaversa jamoaga yuqishini oldini olishda va kasallik bo'yicha epidemik vaziyatni barqarorligini ta'minlashda o'zining hissasini qo'shgan bo'lardi. E'tiborli uchun rahmat.